15 minutda super xotiraga ega bo'lish mumkinligini bilasizmi? Ko'pchilik buni bilmaydi. Ana shu sehrli formula kerakmi? Unda eshiting. Uxlashdan oldin butun kuningizni qayta yodga oling. Siz ko'rgan, eshitgan, o'qigan yoki boshingizdan o'tkazgan hammasini ko'z oldingizdan o'tkazing. Bu voqealarni kino kabi miyangizda qayta jonlantiring. Bum! Hammasi shu yerda boshlanadi. Boshida qiynalishingiz mumkin, ammo bir hafta qoldirmasdan bajarsangiz, haqiqiy o'zgarishni sezasiz. Liderlardek kichik detallarni ham eslay olasiz va miyangiz ma'lumotlarni juda tez protses qiladi. Bu uslub nega bunchalik effektiv? Miyangiz zerikarli faktlardan ko'ra hikoya va rasmlarni eslab qolishni yoqtiradi. Shuning uchun yoqtirgan kinoyingiz yoki bolalik xotiralaringiz yodingizdan chiqmaydi. Biyoni tekshirishni unutmang, yo'qsa haqiqiy kuchni qo'ldan chiqazasiz. O'zingizga yoqmaydigan ovozingizni 5 kun ichida chiroyli va ta'sirli qilishni xohlasangiz, izohlarda plus belgisini qoldiring hamda direktingizni tekshiring.